to'g'ri g'alaba va mag'lubiyat hamisha yomon yuradi. Mana 5 ta gol kiritildi, hujumkor o'yin bo'ldi. Umuman Saudiyadan bunaqa o'yin kutganmi deysiz? Shunaqa qiziqarli o'yin bo'lishini bilardik, lekin o'zimizga ishonchimiz yaxshi edi, g'alaba qozonamiz deb o'ylardik. O'zimiz o'ylagandek ketayotgandi o'yin. Shu bizning reja bo'yicha shu oldinga yana chiqib olardik. Shunmaydi, orqa himoyani esdan chiqarib qo'ydik. Ko'proq hujumga bizani muxlislar ko'proq hujumkor o'yinni yaxshi ko'rishini bilib, omadsizlik yo'lishi mumkinmi? Albatta, oxirgi minutlarda shunaqa bo'lgan, omadsizlik kelmasa bo'ladi. Endi 4 kundan keyin yana o'yin tushgan holat yo'qmi hozir jamoada? Hozir mana Raziba aka nima gaplar bo'ldi? Yo, o'zi buni tez esdan chiqardik. Esdan chiqarib, keyingi o'yinga biz tayyorlanishimiz kerak. Hali o'yinda oldinda hali o'yinlar ko'p. Biz bitta bu o'yin bilan qoniqib qolmaydi, tugab qolmadi hali. Shuncha oldin yana imkoniyatlarimiz bor. Hali xudo xolasa Saudiyadan o'zi u yoqda yutib kelamiz. Hakam odatda muhokama qilinmaydi, lekin shunday bo'lsa-da o'yinni oldin baribir gaplar bo'lgan, matbuotda ham o'sha gap o'ynalik hakam biz uchun qandaydir omadsiz hakam sifatida. Hakamni o'yinga qo'yib berdi deb o'ylayman. Qanaqadir men uchun hakam borligi bilinmadi. Yaxshi o'yin bo'ldi. Uni qanaqadir o'yin to'xtatavermadi. Ta'sir bo'lmadi? Yo'q, men o'ylaymanki bo'lmadi. Guruhdagi vaziyat hozir mana biroz chigallashdi. Endi hali o'zimizni qo'limizda, guruhda hali yana 3 ta o'yin bor. Xudo xolasa hali yana birinchi o'ringa chiqib olamiz. Rahmat. Omad tilayman.